Nima sizlarni deganda da? Nega go'shtlar sizlarda bular? Munda sizlarimiz go'shtlar degan nima go'sht qaranla? Yerida ana pek jetir pek go'shtlar deb bular. Va bir tomonda yetish qulog'iga go'shtlar chiqarilgan paketda nima shunda bu bular. Bular paketda go'shtlar chiqarmas, sizga yaqtim bular. Ama yetiyatlar kelib qolsalarimiz kelib qolsa ya yeyib qo'ya boshladi. Oldu.